Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Qadrli kanalimiz a'zolari, ushbu video lavhani tinglab bo'lib, like yoki dislike tugmasini bosasiz degan umiddamiz. Sizning fikringiz biz uchun muhim. Demak, shokoladning 9 foydali xususiyati. 1. Qora shokolad erkaklarda yurak infarkti yuzaga kelishini 17% ga qisqartiradi. Ayollarni esa erta klimaksdan himoya qiladi. 2. Kunora 2 bo'lak shokolad iste'mol qilgan kishida keksalikda xotira susayishi va aql zaiflashuvi uchramaydi. 3. 1 bo'lak achchiq qora shokolad ochlik hissini bartaraf etadi. 4. 1 oy davomida 3 marta 25 grammdan shokolad iste'mol qilish 1 yilga umrni uzaytiradi. 5. 2-3 bo'lak shokolad yeyilgach matematik masalalar oson hal qilinadi. 6. Ma'lumotlarga ko'ra, Nobel mukofoti laureatlari shokolad ko'p iste'mol qilgan davlat vakillari ekan. 7. Tarkibida yog' miqdori yuqori bo'lsa-da, qora shokolad qonda xolesterin miqdorini ko'paytirmaydi. 8. Bu shirinlikda fenamin qo'shimchasi bo'lib, u yoqimli his tuyg'ular sezgisini keltirib chiqaradi. 9. O'rtacha shokolad bo'lagida 20 ml kofein bo'lib, u xuddi 2-3 qultum qora choy ichish bilan barobardir. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.